Bir kishi zamonimizda bo'lgan ishlardan katta bir kompyuter kompaniyasiga shu ish joyi borligi haqida bir e'lon bo'ldi, kirmoqchi bo'ldi. Farroshlikka. Boshqa ish qo'lidan kelmaydi, faqat farroshlik. U bilan suhbatlashib, uni ishga oladigan kotib buni chaqirdi, o'tirib suhbat qildi, savollarga javob berdi. Haligi kotib aytdi, "Mayli, biz siz bilan bog'lanamiz, qabul qilingan qilinmaganizni xabarni beramiz, e-mailingizni bering bizga" dedi. E-mail pochta. Nima kattalarga aytdim, e-mailingizni bering dedi. Haligi odam aytdi, "Meni e-mailim yo'q" dedi. Shu zamonda, shu asrda yashab turib, e-mailingiz yo'qmi sizda? G'arib endi. Ha, yo'q dedi. Bo'ldi, qabul qilinmadingiz, chunki asringizdan orqada qolib ketibsiz dedi. Farroshlikka ham yaramadi. Endi qo'lni tushirib o'tirish kerak-da. Bo'ldi endi men bu yana. Farroshlikka ham yaramaydi. Yo'q, u himmati bor odam edi. O'ylandi, bozorga borib turib bir karobka pomidorni $10 sotib oldi. Maydalab ko'tarib yurib sotdi. Bu yoqqa yugurdi, bu yoqqa yugurdi, $12 qo'lida pul bo'ldi kechki payt. Husan shu $2 ishlaymanmi endi? Deb turib bo'ladi-yu. Bolalarimizni ishtahosi bo'ladi, himmat emas. Sen ishlab turar kuniga 200 so'mdan. Alloh u yo'g'iga bir yo'l ko'rsatar desa, "Ya" dedim. To'g'rimi? Bu sirasi kuniga $100 ishlash topish kerak. Mana rasaga jo'nat pul jo'nat do'raslar bolalaringlarda. O'sha qaborib bularni olib ishlatayotgan haligi robotodatellar bilan gaplashinglar-da. Na tilni biladi, na hunari bor, na cho'ntagida pul yo'q. Burada pul jo'nat. Ozoqol, amma hunar bilan jo'natdingizmi? Yo'q, til bilanmidi? Yo'q, puli. Nima qilib turing? Eshitdilar ikkinchi tomonda. Bu odam qo'lini tushirmadi. Shu $2 ga qanotlandi-da, ertasi kuni borib 2 karobka sotib oldi. Yugurdi, sotdi. 2 karobkadan yaxshiroq foyda qoldi. Haligi ishni qilib uddasidan o'tgandan keyin himmati yana ko'tarildi. Ular shu ish bilan rostmana shug'ullandi. Bir muddat o'tgandan keyin shu shahardagi yaxshigina meva-cheva tarqatadigan odamlarning bittasiga aylandi. Shirkat ochdi, firma ochdi. Qo'lida pul bor, qo'lida odamlar ishlaydi. Endi o'ziga tali bo'lib qoldi. Qo'lini tushirib olmadi muhimi. Keyin o'ziga o'xshab shu bir firmasi bor odam bilan gaplashib o'tirdi-da, gap tugagandan keyin haligi odam turib ketayotib, e-mailingizni berib qo'ying menga dedi. Ya'ni bitta firmani boshlig'i e-maili bo'lish kerak. Pochta bo'lish kerak, elektron pochtasi. Dedi haligi odam, "Meni e-mailim yo'q" dedi. E-mailingiz bo'lmay turib bitta firmani yurgizyapsizmi? E-mailingiz bo'lganda nima bo'ladi dedi. Unda farroshlik qilayotgan bo'ladi dedi.